Okay, next one is worth. Okay, worth. And we have the TH-ne telaffuz qilamiz. Buning ma'nosi arziydigan, yaraydigan degan gap. Alib ko'pincha be worth deb ishlatamiz. Masalan, his car is worth 10,000 pounds. Okay, masalan, onun mashinasi 10,000 pul sterling yaraydi. Bu taxminan 100,000 jungo puldan. Worth. Okay, worth. Masalan, how much is the dress worth? Bu ko'ylak necha pulga yaraydi? Okay, how much is the dress worth? Bu qancha pulga yaraydi degan bo'ldi. Masalan, this coat is worth every penny of it. Again, every penny degan har bir puli. Ama penny degan pul sterlingniki o'sha kichik pulga xuddi xalq pulniki pul bo'lgandek. Penny deganimiz demakki 100 pence equals 1 pound. Bir pul sterling 100 sentdan. Buni ko'plik shaklini pence deymiz. P-E-N-C-E deb shu. Buni pence deymiz. Bu pullar, sentlar degan gap. Demak, endi bu palto uningki siz setib olgan shu pulning har bir sentga qanday qo'llansa yaraydi degan. Bu degan gap endi siz hargizmi qimmat setib olmadingiz. Demak, shu pulingizning har bir puli qanday qildi arziydi. Demak, sizniki bu Japonda asimiz shu olgan pulingizniki suyini chiqarib o'tdi degandek gap. Demak, worth deganimiz arziydi. Masalan, rasm qarab olsak, masalan, worth it. Okay, masalan, u qanaqa qildi bechara arziydi dedi. Hey, worth it. Ona degan yana bir ish qilsa, o'sha istilda be worth doing. Okay, ma'lum bir ish qilish, masalan, qilish arziydilik bo'lsa, shunday deymiz. Worth doing deymiz. Masalan, the book is worth reading. Bu kitob o'qishga arziydi. Bu kitob o'qishga arziydi. American films are worth seeing. Amerika filmlari ko'rishga arziydi. Mera BB'ni xato yozib qolibdi, bunday aslida are worth seeing. Ko'rishga qanday bo'ladi arziydi. Endi diqqat qilgan yana bir nuqtamiz worth doing. Okay, worth doing. Şu aşağıda fiillarniki ing şeklinde işletimiz. ing şeklinde işletimiz. Şularga alayda bir dikkat qilsanglar. Mesela you are worth it. Tabii yaptım da. Siz şunun hakkında arzisiz. Siz şunu erişseniz bo'ldi yoki shunga arzishga huquqli degan gap bo'ldi. Worth arzimak. Next one is stamp. The stamp is not worth collecting. Okay, endi bu marka yig'ishga arzimaydi. Endi not bo'lsa, shu BB'niki notni qaytib olsak narsa, mana qilishga arzimaydi degan gap. Okay, masalan, this book is not worth reading. Masalan, this film is not worth watching. Bu kitob ko'rishga arzimaydi. Undan istab yana boshqa ishlatiluvchi worthwhile. Masalan, be worthwhile to do. Bu ma'lum bir ish qilishni, ma'lum bir ish mana qilish qanday bo'ladi arzimaydi. Yoki mana worthwhile. Masalan, it's worthwhile doing. It's worthwhile somebody to do something. It's worthwhile doing, worthwhile studying English. İngliz söylüyoruz, hakikaten arzigidek bir ish. Bunda bir qimmati bor. Bunda keyin qilsak qanday desam, bunda arzigidek bir qimmati bor, arzigidek ish deymiz, worth doing. It's worthwhile you to teach English. Siz ingliz söylüyorsunuz qanday desam, arziydi. Demek ki be worth doing, and then be worth, ma'lum pul yaraydi degan be worth deganimiz. Endi be worth doing bo'lsa, ma'lum bir ish qilishga qanday arzigidek. Ona degan the worthwhile to do. It's not worthwhile to do that, so uni qilishga arzigidek degan gap. Qo'shimcha sifatlarga misol qarab olaylik. It is not blah to discuss the question again and again. It's not worth A, B worthy, C worthwhile,
the worthwhile. Okay, I'm going to add worthwhile again. 뭔가 아르지그렉 싶어서 아니면 까나가 독다 못다가 다우다 스석기도 아니면 그냥 뭔가 하이스콜데 it is not worthwhile to worthwhile this issue again and again. 보험사는 파이트가 바라는 까나에서 오르누요. Okay, next one is pound. Okay, pound. Okay, pound means 폴스터는 뭐 앵글리아는 게 풀버드게 그러면 뭐 폴스터는 이렇게 막 가가스 풀을 잡을 때 no 되면서 뭐는 기초적인 말이죠. penny. 아바리인데 use pence 보사 별 폴스터는 나타 penny. Okay, I'm going to go to check them on pence. Pence. Take care of pence and pounds. Okay, I'm going to make it. Take care of, 이렇게 되면 obdan qara, diqqatli degan gap. Demakchi, siniqlarga bonuslar pullarni qana qilsam, diqqatli demakchi, ittat qil demakchi take care of. Will take care of themselves. Will take care of themselves bo'lsa, shunaqa obdan qayrilmoq degan gap. Yoki shuni obdan qaramoq, diqqat qilmoq degan gap bo'ladi. Okay, next one is why. Okay, why? Why? Why do I love her? deydi. Men nima uchun yaxshi ko'raman? Agar mishalga why deganimiz nima uchun degan gap. Ammo nima uchun bizning javob because. Why do you study English? Because it's interesting. Chunki qiziqarli. Because. Ammo yana bir gap shu because shikil talaffuz qilish usullari chiqadi because deyoldi ekan mana. Birisi because meyarga mau au talaffuz qiladi. Because yana bir manasi because. Okay, because. Masalan, ko'rinib turibdi. Mushuni narsa o'lchanlik talaffuz. So why do you say to him? Because I don't like him. I don't like him. So why does he telephone you every day? Because he loves me. Because why? So why do you study English? Because blah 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 blah. Because I want to study abroad. It's a little much now. Okay, I want to travel abroad. It's a little side. So, I'll then take it out. High school chiqadi qaragan. Qaysi chiqdi? Okay, believe. Okay, what about next? Next. Okay. Next. Why? Believe. Penny. Sold. Retire. Because. Pound. Cost. Worth. Sell. Why? So that's all. Okay. Beginning so'zlik mushayga bo'lsin. Albatta. Text qaragan. Your text here. Look, first of all, listen very carefully about this text, and then we will read about the text. Listen carefully first. Good afternoon. I believe that this house is for sale. That's right. May I have a look at it, please? Yes, of course. Come in. How long have you lived here? I've lived here for 20 years. 20 years? That's a long time. Yes, I've been here since 1976. Then why do you want to sell it? Because I've just retired. I want to buy a small house in the country. How much does this house cost? £68,500. That's a lot of money. It's worth every penny of it. Well, I like the house, but I can't decide yet. My wife must see it first.
Women always have the last word. Okay. And sağımızda tekstimiz bunu qarab baxaylik. Okay. Good afternoon. I believe that this house is for sale. Okay. Good afternoon. Bunu bilsizlar valla. Emasam aşkıyla bu oydan alıp gelip paranı çöktü bu. Üçten keyinlikini xayrı olsun. Endi bu çeteliklerden bir imkan köp uçragan salamlashasiz. Agar üçten burun bo'lsa, good morning, good afternoon, good evening, shunaqa. Arada üçten keyinligi. Endi mana o evening degimiz shu to'y yerimdan taqi 9lik bo'lgan, qaram tushib bo'lganlikni arada evening deymiz. Shuning uchun good afternoon, üçten keyinlikiniz xayrli bo'lsin. I believe that this house is for sale. Okay, I'm going to I believe degandan keyin abay so'zlikni ko'rdik. Birga ishonmak. Ishonmak. Yoki endi men I believe degan meningcha, yoki mening bilishimcha, yoki mening tushunishimcha deganda gap. Ben I think bilan bilan almashtirib ishlatishga bo'ladi. Demak, I believe that meningcha this house is for sale. Bu uy sotildi deyman. Okay. Endi bu for sale deganimiz sotilmoq. Sotilmoq. Demek satışga bo'ladi degan gap, yoki satishga tayyorlab qo'ydi degan gap. Agar biz on sale deganni ko'rsatsak, bu yerga on sale'ning ma'nosi bahs tushirib sotilmoq degan gap. Agar bu yerga I believe that this house is on sale bo'lgan bo'lsa, menimcha bu yerga bahs tushirib sotildi deyman degan gap. Bizlar qancha darajalar qo'yamiz-ku. Masalan, 10% yoki 20% yoki 50% bahsni tushirdi deganni deymiz. I'm sure for sale. No, on sale. Şoňuş on sale bilen for sale ne qarqalandırып alsana. Okay, that's right. To'g'ri. Demekçi endi shu sizniki o'ylig'ingiz to'g'ri. To'g'ri. Demek bu setildi degan gap bo'ldi yani. That's right. So, may I have a look at it, please? Okay. Endi bu yerda look degan bir yerga qaramak degan gap valla. Arada look at deymiz. Masalan, look at your book. Kitabınız qaran. Look at me. Mana qaran. Look at the screen. Ekran qaran degan gap. Endi misharikma have bilan kelgan have a look deganimiz qarab boqmoq. Nima ko'rib boqmoq degan gap. Masalan, bir do'stimlar yangi bir narsani kelgan bo'lsa, ekran ko'rib boqay. Okay, may I have a look? Ko'rib boqsam bo'ladimi degan gap. Amniyatda mayning ma'nosi mush kim bilan o'xshashak, may degan bo'ladimi? Demak, boshqalarni endi ma'lum bir ishni qilishga so'g'anlar bir so'rab shundan endi mana qilsam bo'ladimi deb aytdi. Silib spayallar shu bir narsani so'g'an bo'lsa ham shu meni ishlatamiz. Masalan, may I have a look at it, please? Uni bir qarab boqsam bo'ladimi? Uni ko'rib boqsam bo'ladimi? Okay, degandek. Have a look. Okay. Undan keyin qarasanglar, yes, of course, come in. Albatta. Look around. Come in. Come in. So, how long have you lived here? Okay, siz bu yerda bo'ldi, qanchalik bo'ldi? Bu yerda how long deganimiz qanchalik uzunlikda. And may I have you lived here? Asli, buniki asli shaklisini desak nima dersanglar? Masalan, I have lived here for 20 years. Men bu yerda tug'ilganimga qanday desanglar, 20 yil bo'ldi. Endi bu sendan qancha nima desanglar, o'tmishga ma'lum bir vaqtdan boshlanib, taki hozirgacha ham ta'sir bo'lgan yoki hozircha davomlashib kelgan shirkatni aratmaymiz, o'sha qo'shib demak, endi hozir bo'lgan ta'sirga tekchi bu odam o'sha yerda bor ekan. Agar men 20 yil burun tug'ilgan bo'lsa, hozir bu yerda emas, u olib ko'chib ketgan. Yoki hozir yo'q, balki o'lib ketgan bo'lishi mumkin. Shunama. Masalan, he lived here 20 years ago. O 20 yil burun tug'ilgan. Demak, hozir bu yerda yo'q degan gap. Hozir bu yerda mavjud emas. Shunga ham buni oddiy mush bayon jumlani savol jumlaga aylantirganda mana have'ni oldiga chiqarib shunama. Have you lived here for 20 years? And bu savolga yes he has. No, yes I have, no I haven't. Javob beradi. Demak, bu oddiy savol jumla. Agar buni alohida savol jumlaga aylantirsak, bu shu vaqt uzunligi for 20 years shunama. Bu vaqtni nimaga aylantirsak bo'ladi desam, how long qancha uzunlik almashtirsak, bu orada jumla beşer keladi, savol so'zlari.
How long have you lived here? Siz hayatda qanchalik bo'ldi? You know, I've lived here for 20 years. Demek endi mana tegir ekan bu jumla. Naq biz shu üstünki jumladan kelma asl jumlasi. Ona degan turini qanaqasini mushahada kelgan. So 20 years, wow, that's a long time. 20 yil, uzoq vaqt o'tdi. That's a long time. Yes, I've been here since 1976. Okay. Endi men bu yerda bo'lganim bor. Bu yerga ben deganda balla bu boshqa gap emas. Shu yerda BP'ni o'tgan tutgan shakli. Masalan, BP deganda amizar emasmi? Amizarni o'tgan zaman shakli was, were. Unga o'tgan tutgan shakli ben. Demakchi men bu yerda bo'lganim bor. Demakchi men bu yerda kimga 20 yil bo'ldi. Yoki men shu since 1976 76 yildan buyon bu yerda. Endi bu since deganimiz ma'lum bir vaqtdan buyon degan gap. Agar for bo'lgan bo'lsa, ma'lum bir doira vaqt, masalan 20 years. Bir doira vaqtni bo'ldi 20 yilcha. Tushunaman? Okay, I'm stop then why do you want to sell it? Oy, nima ish qilsa deb aytmoqchi? Menga then deganimiz undaqda. Undaqda nima ish qilsa deb aytsangiz. 20 yil turibsiz, 20 yil deganda bu sizniki xuddi bir hayatınızda bir kısım bo'lib qolibdi. Shundan mehr tushgan benim satam bu odamni sababini so'rabdi. Why do you want to sell it? Desa, because I've just retired. Men yaqinda pensiyaga chiqdim. Demak, hozir bu pensiyaga chiqib bo'lganim degan gap. Tushunarlimi? I've just retired. Endi bu yerga just degan avaylamamiz yaqinda. Yaqinda, endi bu taxminan 5 minut burun yoki 10 minut burun pensiyaga chiqdim demaymiz bu yerda. Bu yer asosida hamda yaqinda, demakchi vaqtni nihoyatda qisqa bildirdi. Balki hafta burun yoki bir oy burun shundami? Demak, men yaqinda pensiyaga chiqdim. I want to buy a small house in the country. Men yizidan bir kichikroq bir uy sotib oldim bor. Kichikroq uy sotib oldim bor. So, how much does this house cost? Okay, demak bu uy nech pul? You know, 68,000 pounds. 68,500,000 pounds. Well, 66, 15, demek 600 ming atrofida degan gap bu. Endi bu yerga how much does this house cost? Asli bu tushuncha shakli bersam, this house costs 68,500 pounds. Bu savol aylanib tursa nima bersam, does this house cost 68,500 pounds? Buni alayhi solumni galansa, shu son sifatida nima how much qanchalik jiq degan gap. Qanchalik jiq desa, shu qancha bo'l degan gap bo'lishi. Oh, that's a lot of money. Wow, nimda jiq pul bu. That's a lot of money. Voy bek qimmatgan. That's a lot of money. Well, I like the house, but I can't decide yet. My wife must see first. Well, men uyni yoqtirdim, but I can't decide yet. Men tekst qandaysam, birda qarab kelanmayman. Endi men yerga balla yet deganni ishlatilishi, men textcha degan gap tushunamdi. Bu inkor jumlalardan savol jumlalari ko'p ishlatiladi. Masalan, can you decide yet? Siz qarab keldingizmi? I can't decide yet. Men tekst qarab kelanmayman. My wife must see first. Men ayolım qandaysam, boshda kelib bir ko'rib berish kerak. Must see first. Women always have the last word. Okay, demakchi, doim ayollarningki ayollara mush eng oxirgi gap bor. Demak, endi bu eng oxir qarorni shu ayollar chiqardi. Ayollarni pichoqlisi degan gap. All right, sentence structure. Qo'shamiz bugungi darsimizniki. Shu jumla qurilmalari bir diqqat qilib boqaylik. Mesela birinchisi qarasak, they have already arrived at the airport. She has lived in Beijing since 2000. Demak, endi bu jumla shakllarga qarab baqsak, biz ilgari o'rganib bo'lgan hozirgi tutgan zaman. Demak, endi bu yerga they have already arrived at the airport. Ular allburun aeroportga yetib kelib bo'ldi. Endi o'tmishdagi ma'lum bir vaqt yuz bergan, aniq emas bir vaqt yuz berib, hozirgi ta'sir ko'rsatgan yoki hozirgi olmashgan.
Demek ki meğer ki o da aeroport yetip kelip boldu degan so'zninki hozir bo'lgan ta'siri ular naq hozir aeroportda deganga. Tushundingmi? O Beijing 2000-yildan beri Beijing to'di. Demek ki o hozir tek chiqqan narsani Beijingda deganga. Ama bunun inkar şekli qanday bo'ldi desanlar, shu asl shakli ega have has done mı? Shu have has'ning keyiniga naql qilib bo'ladi. Demek mesela mana qarasanlar, they haven't arrived at the airport yet. Ma inkar jumlaga nima keldi? Yet. Yet. Ma buluş kuchulsanlar already. Allaburun. Endi buningki savol shakli have they arrived at the airport yet? Ular textcha aeroportga yetib keldimi? Şuna bu savol shakli have yoki has oldiga chiqib o'tganga, inkar shakli bu have has'ning keyiniga naql qilib o'tganga, onun için bu savol va inkar jumlalari yetkiladi, bo'lishliq jumlalar demaksan. Already. Yes, they have. No, they haven't. Qarang endi mana savollarni boshlab has oldiga yetib o'tgangidan shunami? Endi inkar shakli has'ning keyiniga naql qilib qo'yganida. Masalan, she hasn't lived in Beijing since 2000. And has she lived in Beijing since 2000? She mentioned about Beijing too. Yes, she has. No, she hasn't. Ya, to'g'ri. Xo'sh, endi o'xshashlar ma'lumotlar bor. Masalan, we have stayed in Shanghai for a long time. Biz Shanghayda turdik, uzoq vaqt bo'ldi. Demak, endi ular Shanghayda turgan uzoq vaqt bo'lmadi degani-chi. We haven't stayed in Shanghai for a long time. Biz Shanghayda turgan uzoq bo'lmadi. Uzoq bo'ldimi? Have you stayed in Shanghai for a long time? Sizlar Shanghayda turgan uzoq bo'ldimi? No. We haven't. Yes, boss, yes, we have. What about he? He has just finished his homework. O abaylam topshiriqni ishlab tugatdi. Demak, endi hozir u topshiriqlarni butunlay tugadi, ishlanib bo'ldi degan gap, shunami? Okay, endi o'zida inkor qilganda bo'ldi desam, he hasn't just finished his homework. Abaylam qanday tugatmadi? Okay, endi savol shakli. Has he just finished his homework? Has he just finished homework? Yes, he has. No, he hasn't. Okay. How long? Okay, I'm going to how long again now? How long have you lived here? So I've lived here for 20 years. You know, I've been here since 1976. Okay, I'm going to share again. I'm moving on. For, since. Endi ama for deb telaffuz qilindi. Ingliz tilida bu qisqa for. Ajizcha ma for degan ajizcha o'zgarib nima bo'lsa for. Va for deganda ma'lum bir doira vaqt keldi. Since deganda mana bir aniq bir vaqt nuqtasi keldi. Masalan, how long have you washed clothes? Okay, desa. Okay. I've washed clothes for 2 hours. Men kiyim yuvishni 2 soat bo'ldi. You know, I wash clothes since 6 o'clock. Means olden buyan qanaqa qiladi sana? Kiyim yuvdim. Demak, bu alayda for degan bir aniq vaqt keldi. Bu masalan 2 soatcha, 1 soatcha degandek bir vaqtni bildirdi. Uni degan nima since deganni tushunsangiz, ma'lum bir aniq vaqt yoki yillarni bo'lish bo'ldi. Okay. Masalan, how long have you studied English? Desa, I've studied English for 6 years. I've studied English since 1996. O'xshashlar qilsam, birisi doir vaqt, birisi qanday desam, o'shala aniq vaqt bo'ldi. Albatta, men boshliqdan to'ldirganman. You know, I've been here 2 weeks. Okay, endi bir doir vaqt keldi. Masalan, for 2 weeks. Men bu yerda bo'ldi, 2 hafta bo'lib qoldi. You know, he has worked in that factory last month. And last month, o'tgan ayshunami? O'tgan oydan buyon. Mana aniq vaqt bo'lgan ekan, nima desam, since last month. Since last month. Demak, bir vaqt nuqtasi last month emasmi? Shunga tense ishlatamiz. O'shandan buyon. And they have lived in that house a month. Okay, men yana bir doir vaqt a month ekan bu. Demak, ular Ashu uyda bir oy chiqqanlari soni turdi. For a month. Okay, number 4. Mike has been a student
1999. Okay, now vaqt nuqtasi bo'lgan ekan, buning bilan keldi desanglar, since, you know, Mike has been a student since 1999. Okay, now but what about number 5? Joe has had a bad cold a week. And Joe ig'ir bir zuqam bo'lib qoldi. And the America a week. Demak, for a week bir hafta cho'p qoldi. Bir hafta cho'p bo'ldi. Degandek. Endi keyingisi qaranglar, mana bu yo'llardagi sizlar muvaffaq bo'lgan, to'g'ri bo'lgan javoblarni bir tanlab olsangiz sog'lashlar. Birinchisi, the house is dirty. Okay, but we mean it. We it for weeks. Qana? Mishalki, mehnat bo'lgandan keyin biz qanday qilamiz? Endi shu bir necha haftacha qanaqa qilib buni tozalamadik. Masalan, qarang, A didn't clean. B hadn't cleaned. C don't clean. D haven't cleaned. Masalan, qaysi o'rtamcha? Ondan keyin biz shu shunday ranchlikka bir naytdi shuningga agishib kelgan masalan so'zlarni sense deymiz, for deymiz, mushlar bo'lsa albatta bu aniqlab bugun qilishga bo'ldi. Va hozir tutgan zaman. Demak, endi for hozir tutgan zaman ekan bu. Endi buningga muvofiq emas, shu D. You know, we haven't cleaned it for weeks. Biz bir necha hafta uni tozalamadik. Number 2, I'm sorry to keep you waiting. Oh, not at all. Catch it on since I hear only a few minutes. Okay, you know, we are demek bu mehnatni shunday qaysi qilmoqdan qo'ysan o'rgan arbaqani qaysi B'mi? C'mi? D'mi? Qaysi? A. Demek bunun doğru cevabı A. Have been. You know, I have been here only a few minutes. I've been here for only 2 minutes. A few minutes. Okay, number 3. He, me last time. Okay. Ama bu eniq vaqtga last o'tgan mavsum qanaqada yordam qildi. Bu eniqlam o'tgan zaman. So he helped me last term o'tgan mavsum menga yordam qildi. Bo'ldi, amsa mana 9-darsga kelib qoldik bolalar. Amsa bugungi 89-darsimiz o'shada tamom bo'lsin. Topshiriq sizlar shu tekstni o'lchamlik yaxshi bir yodlasanglar, undan keyin mushundan intayin mo'yin bo'lgan jumla shakllari bular bu hozir tutgan zamondan keyin shu mo'yin masalalarda bizning oldingi darsimizda mutafsilotni bir so'zlagan, shuni mushlardan moslashtirib bir takror qilsam. Okay, that's all for today. See you next time. Goodbye.